Ma'lumki, tabobat eng qadimiy fanlardan hisoblanadi. Tarixiy manbalarda Misr, Hindiston va Markaziy Osiyo mamlakatlarida yashovchi xalqlar bir necha yuz yilliklar avval ko'plab kasalliklardan xabardor bo'lganliklari va ularni davolay olganliklari qayd etilgan. Keyinchalik bu fan qadimiy Yunoniston, so'ng Rim imperiyasiga qarashli yerlarda rivojlandi. Abu Ali ibn Sino 17 yoshdayoq Buxoro xalqi orasida mohir tabib sifatida nom taratadi. U o'z shoh asari Al-Qonun fit-tibni yozishda o'zidan avval yashab o'tgan olim va fuzalolarning tibbiyotga doir asarlarini o'qib foydalanadi. Tib qonunlarda ulardan ayrimlarning nomlarini zikr etib o'tadi. Tabiblar orasida Gippokrat, Dioskorid, Galen, Kushon podshosi Kanishka davrida, ya'ni 1-asrda yashagan Charaka, taxminan 8-asrda yashagan Abu Jurayj, Ummaviylar davrida Basrada yashagan tabib va tarjimon Mosar Javayh, Xorun ar-Rashidning shaxsiy tabibi Masih ad-Damashqiy, Bayt al-Hikmada tibbiy asarlarni Yunonchadan Suryoniy va arab tillariga tarjima qilishni boshlab bergan Ibn Mossavayh, Sharqda birinchi bo'lib katta farmakopeyani yaratgan Sobur ibn Sahl, sodda dorilar haqida kitob yozgan Saxorbuxt, o'rta asrlarning yetuk tabibi va kimyogari Abu Bakr Roziy, tabobatga oid Firdavs al-Hikma asarini yozgan Ali ibn Rabban at-Tabari, Ibn Sinoning tabobatdagi ustozi Buxorolik tabib Abu Mansur al-Qumri, tib san'ati bo'yicha 100 kitob nomli asar muallifi Abu Sahl al-Masxiylar bor. Demak, bundan ma'lum bo'ladiki, Ibn Sino yashagan davrgacha tibbiyotga oid qadimiy asarlarning asosiylari arab tiliga tarjima qilingan bo'lib, ular Ibn Sinoga ma'lum edi. Bundan tashqari, O'rta va Yaqin Sharq mamlakatlarida ham tabobat fani ancha taraqqiy etgan bo'lib, qator olimlar yetishib chiqqandi. Endi Ibn Sino oldida turgan vazifa ushbu turli xalqlarning yetuk namoyandalari tomonidan asrlar davomida tib ilmiga oid to'plangan qimmatli ma'lumotlarning muhimlarini ikkinchi darajadagilardan ajratib, muayyan bir tizimga solish va ularni o'z tajribalari bilan boyitgan holda ma'lum nazariya va qonun qoida asosida umumlashtirishdan iborat edi. Bunga nima asos bo'lgan? Masalan, tib qonunlariga deylik. Bu juda ko'p manbalardan foydalangan. Aytaylik, o'z davrigacha bo'lgan, masalan, antik davrda yashagan Gippokrat, Galenlarni, Pavel va boshqa shunga o'xshagan antik davr olimlarining asarlaridan foydalangan. O'zidan oldingi o'tgan Abu Bakr Roziyni asarlaridan ham foydalangan. Ana o'shlardan yig'ilgan bilimlarni o'rganib chiqib, shularga bu tanqidiy yondashgan. Mana uni ilmiy uslublaridan yana biri, bittasi tizimlashtirish bo'lsa, ikkinchisi tanqidiy yondashuv bo'lgan. O'qib, o'rganib, o'zini munosabatini bildirgan. Masalan, agar shularni fikriga qo'shilsa, shularni shundoqlicha olib, etilik asarlariga kiritgan. Lekin qandaydir qo'shilmagan joyi bo'lsa, o'sha tanqidiy fikrini bildirib, o'zi shuni tadrijiy rivojlantirgan. Mana shu rivojlantirish natijasida tib misolida qaraydigan bo'lsak, o'sha diagnostikaga, terapiyaga yoki masalan etilik sog'liqni saqlash masalalariga o'zini qandaydir yangiliklarni kiritgan. Mana shu yangiliklari uni avvalgi bilimlarga tanqidiy yondashuv asosida vujudga kelgan. Abu Ali ibn Sino 480 yaqin asar yozib qoldirgan bo'lsa, 456 ta asari uni arab tilida yozilgan. 23 tasi fors tilida yozilgan deyiladi. Aslida butun dunyoda Ibn Sino nomi bilan bog'liq Ibn Sinoning faoliyatini ko'proq tibbiyot sohasiga tegishli deb tushuniladi. Bunga sabab Ibn Sinoning 40 ga yaqin risolasi tib qonunlari ko'rinishida aynan tibbiyot sohasiga bag'ishlangan. Lekin Ibn Sino hayotida tibbiyot sohasiga aynan falsafadagi ruh va jon, ruh va tana o'rtasidagi munosabatga bo'lgan alohida bir qiziqish sababli kirib qoldi. Chunki u insonni demak, antropologik o'rganish va uni jismoniy holatini o'rganish uchun o'zini butun umrini bag'ishlaydi, lekin shu bilan birga
uni qiziqishi inson ruhi nimadan iborat? Inson ruhi uni tanasi bilan qanday bog'langan va insonning tanasida uning ruhi qaysi vazifani bajaradi degan falsafiy savollar orqali meditsina sohasiga u mana shu inson ruhi bilan tanasi o'rtasidagi mantiqiy bog'liqlik va uni jihatlarini o'rganishdagi juda chuqur qiziqishlari orqali katta bir amaliy yangiliklarni berdi. Bu nihoyatda murakkab va mas'uliyatli vazifani Alloma katta mahorat bilan amalga oshirdiki, bundan uning o'z davridagi tabobat fanining mufassal qomusidan iborat bo'lib, inson sog'lig'i va kasalliklarga oid bo'lgan barcha masalalar mantiqiy tartibda to'liq bayon etilgan tib qonunlari asarining butun jahon ilm fani tarixida tutgan o'rni dalolat beradi. Tib qonunlarini 12-chi asrda ham tabib, ham adib Najibuddin Aruzi Samarqandi shunday ta'riflaydi. Agar deydi, Gippokrat bilan Galen hozir tirilib kelganlarida albatta tib qonunlariga sajda qilgan bo'lardi deydi. Shunaqa zo'r kitob. Endi buni 500 yildan keyin Fransuz olimi anatom Andre Vezali aytadiki, Ibn Sino anatomiyani, tibbiyotni qaytadan yaratgan daho. Bu shunday jumlalarni ishlatdiki, bundan keyin birorta odam bunga bir jumla qo'sha olmaydi dedi. Endi George Washington universitetini qoshida Arab markazi ni boshlig'i Said Husayn degan bor. Osha Said Husayn aytadiki, mana 1000 yil davomida necha marotaba tadqiqotlar bo'ldi, necha marotaba tarjimalar bo'ldi, qonunchalar yaratildi, boshqa tillarga o'girildi, Avropa esa. Lekin birorta jumla o'zgarmadi. Hech kim o'zgartira olmadi buni deydi. Ko'ryapsizmi, shunday yozilgan bu narsa. Oldinlari tabobat asosan hunar sanalib, u bilan shug'ullanuvchilar nazariyaga deyarli e'tibor bermasdan, uni amalda qo'llash bilangina cheklanardilar. Ibn Sino esa tabobatni ilm darajasiga ko'tarib, masalalarni nazariya va amaliyot nuqtai nazaridan ishlab chiqdi. Aytaylik, mana tabobat diagnostika masalasini. Biz bilamiz, hozirgi meditsinada ham muvaffaqiyatli davolashi asosiy garovi bu diagnostika hisoblanadi. Aytaylik, 80-90% to'g'ri diagnostikaga asoslangan. Ibn Sino juda ham kuchli diagnost bo'lgan. Bu yerda u o'sha diagnostikasi nimaga asoslangan degan savol tug'iladi. Birinchisi, bu tabib bilan o'sha bemor o'rtasidagi munosabat, ya'ni bemor o'sha o'zi davolayotgan tabibga nisbatan ishonch paydo bo'lish kerak edi. Bu demak, o'sha munosabatni aytaylik, psixologiyaga asoslanganligini ko'rsatadi, deb bu psixologik omil bo'lib chiqyapti hozir to'g'ri diagnostikani. Ibn Sinoni bilamiz, bu kuchli psixolog ham bo'lgan. Bu uni asarlaridagi o'sha berayotgan fikrlari, o'sha aytaylik, bemor haqidagi xulosalari boshqalardan ham ko'rinadi. Ikkinchi omil bu har bitta kasallikni etnopatogenezi bor, ya'ni kelib chiqish sababi. Va uchinchisi belgilari. Mana shularni yaxshi bilish kerak. Undan tashqari o'sha inson tanasi tuzilish anatomiyasini yaxshi bilish kerak. Endi bir narsani aytib o'tish kerak. O'sha davrda jasadlarni kesib o'rganish imkoniyati bo'lmagan. Ana shu davrda shunday og'ir sharoitda, ayniqsa mana ichki a'zo kasalliklari, aytaylik, mana suyaklarning tuzilishi. Mana shular haqidagi Ibn Sinoni bergan ma'lumotlarini ko'rsangiz, o'sha anatomiyasi uni birinchi kitobida beriladi. Nihoyatda shular mana hozirgi meditsinaga yaqinligini e'tirof etishadi. Qaysi masala? Masalan, aytaylik, o'sha suyak tizimi, suyaklarning tuzilishi yoki aytaylik, o'sha mushaklarning tuzilishi, undan tashqari mana asab tizimini oladigan bo'lsak, asablar o'sha mayda tolalardan, hozirgi til bilan aytganda neyrofibrillardan iboratligini bilgan, shular haqida yozib ketgan. Undan tashqari orqa miyadan
chiqadigan asablar asosan ularni kelib chiqish joyi bosh miyadagi ekanligi haqidagi fikrlari hozirgi meditsina tomonidan tasdiqlangan fikrlar. To'g'ri, Ibn Sinoning meditsinasi aytaylik o'sha mizoj sistemasiga, o'sha xiltga asoslangan. Hozirgi meditsina buni tan olmaydi aytaylik, lekin bir narsani biz tan olib etishimiz kerakki, mana shu prinsip o'sha paytda ishlagandi. Aytaylik, Gippokrat birinchi boshlagan bo'lsa, shu 4 unsurga asoslangan nazariyani, Galen meditsinasi ham shunga asoslangan, Ibn Sinoniki umuman dastlabki o'sha musulmon olimlarining tabobati ham shunga asoslangan, shu prinsipga. Bu prinsip ishlagan, nima uchun? Chunki, masalan, faqatgina aytaylik, tana a'zosidagi har bitta a'zoni mizoj emas, balkim o'shalar kasallikka qarshi ishlatiladigan dorilarni mizojini ham bular inobatga olgan. Ya'ni bu yerda bir yaxlit bir sistema sifatida qaragan bunga. Shuning uchun ham bu tizim ishlagan. Hozir bu narsa maxsus o'rgatilmaydi. Buni aytaylik, ba'zi bir tabiblar bo'lishi mumkin, an'anaviy tabobat asosida bir ishlaydigan, amaliyot olib boradigan. Lekin rasmiy meditsinada bu narsa hozir qo'llanmaydi. Lekin bu narsa o'sha paytda ishlagan. Ibn Sinoning tibbiyotga doir asosiy yondoshuvi mizoj nazariyasiga asoslangan. Ko'kchoy ichsa, men deydi, so'lagim oqib qoladi deydi. Birov aytadi, pomilchoy ichsam, forsim bo'lib ketadi lavlarim deydi. Xo'p. Pomilchoy ichsam, boshim davlinam ko'tarilgan bo'ladi. A birov aytadi, ko'kchoy ichsam, davlinam tushadi deydi. Har bir mijozga bog'liq. A mana shu mijozni bilgandan keyin unga o'sha qutichadagi nomi berilgan sovuq, issiq yani bersa darrov tusaladi. Nega? Chunki mijoz uyg'unlikka keldimi, o'zi-o'zidan tusaladi. A endi bizga hozir dori chetdan kelyapti qancha dori. Issiq mijozmi, sovuq mijoz bilmasak. Birovlar aytadi, men palonchordan tuzaldim, yaxshi ekan deydi. A birov aytadi, men ichdim, hech foydasi bo'lmadi deydi. A u mijozini o'ylamaydi hech kim. Qonunga sharh bog'lagan olimlar: Faxriddin Arroziy, Muhammad Naxchivoniy, Ibn An-Nafis, Sadiddin Qozaruniy, Hakim Ali Jiloniy va boshqalarning nomlari manbalarda e'tirof etiladi. Tib qonunlarini keng tarqalganligini nimadan ham bilishimiz mumkin. U unga e'tibor, ehtiyoj ko'paygandan keyin u asarga sharhlar yozildi. Qisqartmalar tuzildi. Hoshiyalar yozildi tib qonunlarga. Hozirga qadar tib qonunlarga yozilgan sharhlar, qisqartmalar, hoshiyalar, tarjimalar 200 dan ortadi. Demak, biror bir muallifga, biror bir mutafakkirning asariga bunchalik sharh yoki hoshiyalar yoki qisqartmalar tuzilishi kamdan-kam uchraydi. Men ilmiy ishim o'sha Ibn Sino tib qonunlariga yozilgan qisqartmalar mavzusi. Endi qisqartmalar deganda o'sha Abu Ali Ibn Sinoning mana 5 ta kitob bo'lsa, shuni bir qisqartirib o'quvchiga sodda, tushunarli qilib yetkazish bo'ladi-da. Buni birinchi o'sha qisqartmalaridan Ibn Sinoning bevosita shogirdi Sharafiddin Iloqiyni aytishimiz mumkin. U 1067 yilda vafot qiladi. Ibn Sinodan bevosita dars olgan, tinglagan shogirdlardan hisoblanadi. U tib qonunlarining birinchi kitobini, ya'ni birinchi kitobi Kulliyot deb aytiladi. U birinchi kitobini qisqartirgan. Va u Muxtasarul Iloqiy deb aytiladi. Ya'ni ixcham iloqiy yoki iloqiy qisqartmasi deb aytiladi. Turkiyada shu qisqartmani 10 dan ortiq nusxalari bor. Bu deganiki, bu asar o'qitilgan, ta'lim olingan bu qisqartmadan. Fan tarixida o'sha iloqiy qisqartmasi ham juda katta ahamiyatga ega. Suriyalik olim Labudi degan kishi ham tib qonunlarini qisqartiradi. U ham o'sha tib qonunlarining birinchi qismi, kulliyot qismi. Kulliyot endi bu birinchi nazariya qismi hisoblanadi endi. O'sha nazariya qismi bo'lganligi uchun o'sha talabalarga o'qitish oson bo'lganligi uchun, o'sha birinchi
kitabı kıskartıladı. Labudini kıskartması hem cüda muhum hesablanadı. Onun asarları şey Arap diyorları da. Suriye, Şam, Mısır diyorları da uktilgen. Onu hem bundan orta muskaları var. Türkiye'de saklanadı. Ondan ki gün İbn Sina merasını ommalaştırıcı, İbn Sina asarlarını ommalaştırgen, onun asarlarına şarhlar yazgen, kıskartmalar tuzgen İbn Nafis. Degen kişi Mısırlı özü Suriye'de tuğuladı ve Mısır'da vefat kıladı. 13. asırda 1280 yılda vefat kıladı. Onu Mu'caz al-Qonun yani İhçam Qonun deyip atasak buladı. Ya ki Qonun kıskartması deyip atasak buladı. Bu Abu Ali bin Sina'nın işte, ikinci ve üçüncü işte, anatomiya kısmından taşkarı barca kitabıya tüzülgen kıskartma hesablanadı. Bu kıskartma ham tarihte juda meşhur. Bu kıskartma orkalı İbn Sina'nın işte tıbbi mirası madrasalarda oliy o'quv yurtlarda kiritilgen şu kıskartma orkalı. İbn Nafis'te o'zi ham İbn Sina'nın işte tıp konularını 5'te kitabıya to'liq şarh yozgan. Bu İbn Nafis'in şarhı şunçalik keng ommalashib ketdi ki Ulug'bek davrida ham işte saroyda Eron'dan Kirmoni degen tabibni chaqirib, bu qisqartmaga, Mu'caz al-Qonunga sharh yozishni buyuradi. Demak, bu qisqartma, demak, tıp qonunlarini tushuntirish uchun, tushunarli bo'lish uchun qisqartirilgan va bu qisqartmalarni yana tushunarli bo'lish uchun yana sharhlar yozilgan. Demak, Ibn Sino merosi, demak, o'sha tibbiy ta'limoti, demak, nafaqat o'sha tıp qonunlari bilan unga yozilgan qisqartmalar bilan ve unga yozilgan sharhlar bilan davom etgan. Abu Ali ibn Sino'ning tip qonunlari asari 1012-1024 yillar mobaynida arab tilida yaratilgan. Ibn Sino tip qonunlari asarining dastlabki 2 kitobini Ma'mun akademiyasida nihoyasiga yetkazadi. Lekin Mahmud G'aznaviy ta'qibidan qo'rqib Xorazmdan chiqib ketadi va darbadarlikda hayot kechiradi. Voqealardan biri İbn Sino'ni Xorazmda yashagan davrlarda sodir bo'ladi. Bu davrlarda İbn Sino ancha mashhur tabib edi. Uni qishloqidagilari hammasi bilishardi va uni oldiga bir kuni qishloq oqsoqoli yugurib keladi. O'g'lini oyog'ini arava bosib ketgani haqida fikr bildiradi va İbn Sino darro dalaga yetib boradi. Va u o'sha bolani ko'rgandan keyin ahvol juda ham nochor ekanligi, arava butkul uni oyog'ini majaqlab yuborganini va u zudlik bilan hech narsa qila olmasligini. Lekin u aytadiki, faqatgina bir narsa deydi, buni yordam berishim mumkin deydi. Buni deydi, oyog'ini tez kesish kerak deydi Ibn Sino. O'sha deydi, tizzasidan deydi kesib tashlash kerak deydi. Bu deydi yomon deydi holatlarga olib kelmasligi uchun degan fikrlarni bildiradi. Va qanaqadir mana shu yerda Ibn Sino juda tushkunlikka tushadi. O'zini yordam bera olmaganidan, boshqa qila olmaganidan va nochorligidan. Lekin u biladiki o'sha gangrena yoki bo'lmasa o'sha qon aylanishini buzilishi bu holatlarni keltirib chiqaradi. Shuning uchun men faqat tavsiyam deydi, shuni bera olishim mumkin. Lekin kelinglar deydi, ertalab kecha bir yana kutaylik bizga deydi. Shu paytda ana shu dalaga o'sha qishloq tabibi ham yetib keladi. Qishloq tabibi yetib kelib, bir pasta bir muolajalarni qiladi, qo'li bilan boshqa qiladi, uni oyog'ini boylab qo'yadi va Ibn Sino u bilan munozaraga kirishadi. Siz qanday qilib qildingiz, buni kesish kerak. Buni bunday qoldirish mumkin emas. Bu boshqa yomon holatlarga keltirishi mumkin degan fikrlarni bildirganda, yo'q, buni kesish shart emas. Buni mana ko'rasan, shu holat deydi. Bo'lmasa deydi, siz menga o'rgating shu tajribangizni. Menga o'rgating deganda, qishloq tabibi aytadiki, men o'rgataman sizga deydi, faqat 3 haftadan keyin deydi. Men buni deydi, natijasini deydi, ko'raman deydi. Va natijasi deydi, ayon bo'lgandan keyin deydi, men deydi shaxsan sizga buni qanday qilib tuzatish va men qayerdan o'rganganimni sizga deydi, bildiraman deydi. Demak, oradan 3 hafta o'tgandan keyin qishloq tabibi aynan Ibn Sino'ni oldiga keladi va mana shu muolaja o'zini ma'lum bir natijasini, yaxshi natijasini berganligi haqida fikrini bildiradi. Va shunda Ibn Sino, mana endi men sizga deydi, tajribamni o'rgatishim mumkin. Men o'zimga bu narsani ep ko'raman deydi.
Ve şunday qilib, nafaqatgina İbn Sino, bir nechta yoshigichalar ham bo'lishadi, ular atrofiga o'tirishadi tabibni ve tabib shunday aytadiki, menga bir deydi, meshni keltiring. Meshni ichida deydi, xum bo'lsin deydi, ya'ni sud yoki qattiq hisob qo'yiladigan oddiy xum bo'lsin deydi ve mana shu xumni meshni ichiga soladi ve meshkopni og'zini boylaydi deb eshikki raxiga urib sindiradi. Ve mesh ichida singan xumni u ana shu atrofidagi shu jumladan Ibn Sino ham ishtirok etgan holda ana shu xumni meshni ichida yasiydi. Ve mana shu xumni asl holatiga keltirib, uni hammasini o'sha yerdagi yosh haligi tajriba o'rganayotgan talablarga ko'rsatadi. Shunda Ibn Sino aytadi, de shalvarab qolgan teridan boshqa hech narsa yo'q edi, haligi ko'karib ketgan teri dedi. Men dedi, ana shu dedi, ushlab dedi oyog'ini dedi. Mana shu xuddi xumga o'xshab dedi, suyaklarni joy-joyiga qo'ydim dedi va qattiq qilib ularni dedi boylab qo'ydim dedi. Ve mana shuni natijasida deydi, u mana oyoqqa ham turadi, yurib ham ketadi va davo shifosini topadi deydi. Xuroson va Eronning Abivard, Tus, Nishopur, Jurjon, Hamadon, Isfahon shaharlarida bo'ladi. Jurjon hokimi Qobus ibn Vushmagir saroyida tabib, Hamadonda Abu Tohir saroyida ma'lum vaqt vazir bo'lib xizmat qiladi. So'ng bu vazifalarni tark etib butun umrini ilmga bag'ishlaydi. U tib qonunlari kitobining qolgan qismini Hamadon va Isfahonda muhojirlikda yozadi. Uning ilmiy merosi qatorida antologik masalalar, gnosiologiya masalalari, tabiiy ilmiy qarashlari, axloqqa oid qarashlari va so'zsiz uning juda mashhur bo'lgan tib qonunlari asaridir. Ba'zi bir hollarda ko'pincha omma orasida yoki o'sib kelayotgan yosh avlod ko'pgina hollarda tib qonunlari kitobi haqida so'z borar ekan, ba'zi hollarda faqat tibbiyotga xos bo'lgan muzokaralar yoki munozaralar yoki farmakologiyaga xos bo'lgan yoki mana shu sohada tadqiq etilgan bir natijalar sifatida kuzatishadi. Ammo lekin bunday kengroq biz qaraganimizda va bu asarni chuqurroq o'rganganimizda bu kitobda mavjud bo'lgan juda ko'p iqtisodiy, ijtimoiy, falsafiy, matematik va shunga o'xshash juda ko'p ilmlarning o'zining mutanosibligida, o'zining o'zaro aloqadorligida namoyon bo'lganligini kuzatishimiz mumkin. Ibn Sino fenomeni mana shundan iborat. Ibn Sino vafotidan 100 yil o'tar o'tmay, tib qonunlari Yevropaga ham yetib keladi va Kremonalik Xirard tomonidan lotin tiliga tarjima qilinadi. Shu tarzda qonun 500 yildan ortiq muddatda Yevropa tabiblari qo'lidan tushmaydigan asarga aylanadi. Buni 12-ci asrda asl nusxasidan Kremonlik Xirard degan olim lotin tiliga tarjima qiladi. Lotin tiliga tarjima qilganda kalka usulda qiladi. Kalka usulda tarjima qilinganda noaniq fe'lga o'xshab qoladi. O'shandan nemislar, inglizlar, fransuzlar tarjima olishgan o'zining tiliga o'girishgan. Shu yerda xatolar ketganligini butun dunyo biladi. Xatolar ketgan. Yaqinda Amerika'da George Washington Üniversitesi'nin olimlari Ibn Sino'nun asıl nüshasını hali Gerard tercüme qilgan Latin tercümanı, Urdu tiliga qilingan tercümanı, Fors tiliga qilingan tercümanı şu vaqt geçen 1000 yıl devamında qilingan tadqiqotlar, yozilgan sharhlar va qonunchalar, kichkina-kichkina qonunchalar hammasini yig'ib, bir-biriga solishtirib, qiyoslab, hali xatolarni tuzatishadi. U tarjima bo'lmagan joylarini tarjima qilishib, ingliz tilida kitob chiqarishdi. Bu juda zo'r kitob. Agar biz o'zbekchaga buni tarjima qilib olsak, juda zo'r narsa bo'lgan bo'lardi. Ana shunda o'sha mualliflardan
Hakima Amri degan George Washington Üniversitesi ishlaydi. Uni laboratoriyasi molekulyar va hujayra biologiyasi deydi. Shu yozadiki bundan 1000 yil burun hali hujayra molekula degan tushunchalar bo'lmaganda Ibn Sino biologik jarayonlarni shunday yozganki xuddi bir zamonaviy ensiklopedik olim yozganday. Ibn Sino kitobni yozganda ilmiy uslub va dedaktiv uslubda yozgan. Dedaktiv uslubda yozishi kichkinagina xulosadan katta xulosalar yaratish qobiliyatiga ega bo'lgan. Shuning uchun oldinlaricha qiyin edi Ibn Sino kitobini tushunish. Vrachlarimiz uyida bor edi. Ular oladi, birinchi varoqni o'qiydi, 3-4ta tushunib bo'lmaydigan so'zlar yana ochadi, yana ochadi, keyin kitob javoniga qo'yadi, shu bilan boshqa qaramaydi. Kitob javonida faqat vaqti-vaqti bilan changini artib turadi deydi. Mana Amerika Qo'shma Shtatlarida 2013-yil tib qonunlarini yozilganligi 1000 yilligi bo'ldi. 1000 yilligi atab ingliz tiliga asliyat tilidan tarjima qilindi. Bu nima degani endi bu? Bu ham demak 21. asrda tıp qonunlariga ehtiyojni deb aytsak bo'ladi. Shunda tarjimonlarga savol berdi Hakima Amri. Siz nima uchun 1000 yil oldin yozilgan asarni tarjima qilyapsiz 21. asrda deganda u shunday javob berdiki, hali zamonaviy meditsina qo'li yetmagan tomonlar juda ham ko'p. O'sha uchun biz o'sha insonning salomatligini saqlash uchun biz alternativ usullardan foydalanishimiz kerak bo'ladi. O'sha chunki Ibn Sinoni merosini biz o'rganishimiz kerak bo'ladi. O'sha haligi 4 nazariya, gumoral nazariya deymiz, ha? O'sha xilqga asoslangan, misojga asoslangan narsalarni biz o'rganishimiz kerak deydi. Mana hozir uni merosi ham mana Hindistonda, Pokistonda, Eronda, Misrda o'rganib kelinyapti, davom ettirib kelyapti, tabiblar ham ko'p. Lekin yana bir muammo borki, uni asarlarini biz tarjima qilishimiz mumkin. O'rganishimiz mumkin, ommalashtirishimiz mumkin, lekin uni davolagan usullarini o'rganishimiz kerak. Tabiblar bor, Ibn Sinoni haligi tib qonunlarida yozgan dori usulini oladi, retseptni oladi-da, o'zicha dori tayyorlab beryapti, lekin dori tayyorlash bilan bo'lmaydi. Uni misol diagnostikasini bilish kerak, tomir urishini bilish kerak u yerda. Va o'sha kasallikning o'sha alomatlarini bilishimiz kerak va ularni haqiqatan ham mukammal o'rganib va undan keyingina ham misol uchun davolashga o'tish kerak bo'ladi. O'sha kuchli psixolog bo'lganligini bilamiz inson. Insondan o'sha kuchli psixolog bo'lishni talab qiladi tabiblardan ham. Mana Bosxon ibn Zohidxon Shoshiy degan bir tabib o'tganlar, o'zimizda 20 asrda o'tganlar, u kishi qonni bosdi degan o'sha qonun yaratganlar o'sha. O'sha Ibn Sino tib qonunlarini o'rganganlar, demak o'sha uni izdoshi Ibn Nafis bu yirik olim uni asarlarini o'rganib tanqidiy o'rganganlar. Hattoki ularning fikrlariga raddiyalar berganlar. Va o'sha kitoblarda aytadilarki, u kishi hozir biz Ibn Sino tib qonunlarida kelgan retseptlarni, miqdorlarni to'g'ridan-to'g'ri berishimiz kerak emas. Uni biz hozirgi nuqtai nazardan insonlarning fiziologiyasidan kelib chiqib berishimiz kerak bo'ladi. 1000 yil oldin yashab o'tgan olimlarni, misol fiziologiyasi boshqa bo'lgan, jasadning tuzilishi boshqa bo'lgan. Demak, o'sha uchunki hozirgi biz tabiblardan shu talab qilinadi. Demak, u yerda o'sha haqiqiy o'sha o'zlarini bilimlari bilan, zakovatlari bilan yondashib, tanqidiy ham ijodiy o'rganishlarga talab qilinadi. Endi biz ko'proq buni o'sha Yevropada tarqalganligini boshqani gapiramiz. Lekin bir narsani aytish kerak, Rossiyada ham bu juda mashhur bo'lgan o'sha o'rta asrlarda. O'sha 18-chi asrdagi Rossiyada Travnik degan kitoblar bo'lgan. O'sha Travniklarda Ibn Sino ishlatgan ko'p retseptlar o'sha Travniklarga ham kirgan. Bu albatta endi Rossiyada uni aytaylik o'sha arabcha nusxalardan emas, o'sha lotinchani bilgan tarjimonlar buni tarjima qilgan va shular orqali o'sha qadimgi rus tilidagi travniklarga ham Ibn Sinoning retseptlari kirgan va o'tda uni otini Avicen qilib berilgan. Lotincha kitoblarda uni nomi o'sha lotinchalashtirilgan Avicen shaklida uchraydi. Asarning asl arabcha matni to'liq ravishda birinchi marta 1593 yilda Rim, keyinchalik Qohira,
Tehron, Laknav va Lahorda nashr etilgan. Asarning lotin tiliga ko'p sonli tarjimalari mavjud. Ularning eng afzali 1658-yilda Plemi tomonidan amalga oshirilgan. Keyinchalik 19-asrga qadar Sharqda asarga turli olimlar tomonidan arab va fors tillarida sharhlar yoziladi.